Albert Espinoza'ning Sariq olam asari motivlaridan foydalanilgan. Oye. Sizdan bir narsa so'ramoqchi edim. Nimani so'ramoqchisiz? Munisa opam ahvollari jiddiymi? Oydim qizim. Bu nima degani? Oyjon, men sizga yosh bo'lamanmi? Shu paytgacha dadam ikkalinglar aldab keldinglar meni. Qizim, sendan hech kim hech narsa yashirayotgani yo'q. Unaqa demen oyi. Meni hamma narsadan xabarim bor. Dadam bekorga Rossiyaga ishlagani ketmadilar. Oyi, bu yerda boshqa gap bor. Men hammasini bilaman. Mendan yashirishga urinmang. Opam qanaqa kasallar? Munisa, qizim, hech narsa qilmadimmi? Yo'q, hammasi joyida. Sekinroq. Ehtiyot bo'lib tush. Yaxshimisan? Yaxshiman. Ke. Ke o'tir. Oyi. Bu ahvolga tushishimga o'zim aybdorman, bilaman. Juda ham afsusdaman. Sizlarni ham tashvishga qo'ydim. Dadam ham yonimizdan begona yurtlarga ketishga majbur bo'ldilar. Nega unaqa deysa, ona qizim? O'zingni aybashni bas qil. Bu kasallikni albatta yengib o'tasan. Biz hammamiz senga yordam beramiz. Bu hayotda kasalman odamlar rosa ko'p. Ularni dardi o'tkinchi. Alloh dardini berdim, shifosini albatta beradi. Tushundingmi qizim? Sen albatta sog'ayib ketasan. Oydin? Sen nima qilib o'tiribsan? Qani bo'l, o'qishingga kech qolasan. Bor, tez kiyinib chiq. Hasan? Hasan, bo'la qol. Maktabga kech qolasizlar. O'zingni yaxshi his qilyapsan? Ha, yaxshi. Ehtiyot bo'lgin. Sekin. Munisa, qizim, shu bugun o'qishga bormasang nima bo'lardi, ya? Oyjon, necha marta aytdim sizga? O'qishga bormasam bo'lmaydi, o'qishim qop ketadi. Yomon qaysarsandi. Ha, bunaqa ahvolda yurishga qiynalib qolasan-ku. Mendan xavotir olmang, xo'p? Mayli. Men senga taksi chaqirtirib qo'ydim. Hozir kelyapti. Oyi, nima keragi bor edi shu taksini? Hozir hamma pulimiz taksiga ketib qoladi. Sen pul to'g'risida o'ylama. Mana men buni olgan. Ana, taksi ham keldi. Mayli, buguncha ketaman shu taksida. Lekin ertaga o'zim ketaman, xo'p? Xo'p qizim, xo'p. Ona qizim, o'zingni ehtiyot qil, xo'p? Ke, o'tir. Qani, sekiro. Shoshmay ochib beraman. Hozir shoshma. Xo'p, mana. Oydin, men bilan ketasanmi? O'tira qoling. Yo'q, siz ketavering. Men yo'lda kanselyariya do'koniga kirishim kerak. Mayli. Sekin, ehtiyot bo'ling. O'qishda ehtiyot bo'lgin, xo'p qizim? Xo'p. Siz ham sekinroq haydang, xo'pmi? Xo'p, bobojon. Mendan xavotir olmang, oyi. Xo'p, yaxshi bor. Bo'pti, opa, ehtiyot bo'ling. Ukajon, iltimos, o'qishga borgandan keyin mashinadan tushishga yordamlashib boring. Xo'p, bo'ladi. Rahmat. Xo'p. Oyi, Munisa opam shuncha shifoxonaga yotdilar. Lekin hech ham foydasi bo'lmayapti. Sizga g'alati emasmi? U butunlay sog'ayib ketishi uchun ancha vaqt kerak bo'ladi. Sen ham hadib surishtiraverma. Mayli, gapirmadim. Men ketdim, oyi. Bor o'qishingga. Bo'pti. Qara, ehtiyot bo'lgin, Oydin. Xo'p.
Mehribon, to'xta. Nima? Sen meni ortimdan poylab yuribsanmi? Ha? Poylab yuribman. Oxirgi paytda qiladigan qiliqlaring asabimga tegyapti. G'ayrat. Men shoshib turibman. Qoch. Shoshma. To'xta. Xayr bilan hammasi tugaydi bo'layapsanmi? Senda gapim bor. Gaping bo'lsa tezroq gapir. Shoshilyapman. Unda bitta savolimga javob berchi. Samarqandga yana anu turq suvi bilan birga bordingmi? E'tiboring uchun. Shifoxonadagi hamma bola bilan bordik. Endi ko'ning joyga tushdimi? Yo'limdan qoch. Shoshma dedim. Menga qara. Bu qiliqlaringdan dadingni xabari bormi? Agar yana shunaqa qiladigan bo'lsang, dadingga hamma narsani aytib beraman, go'zalim. O'zingni hamma narsaga haqliman deb o'ylayapsanmi? Boshqa yo'limdan chiqma. Daf bo'l. Tushundingmi? Hali hammasi uchun javob berasan. Uncha kech qoldi u. Darsga ham kech qoldik. Uf, gapirma. Kep qolar, kutaylikchi. Mayli, kep qolar. Ana u Munisami? Balki o'shadir. Qani yurchi? Ehtiyot bo'ling. Munisa, yaxshi keldingmi? Qalaysizlar? Qalaysizlar? Rahmat sizga. Xo'p, rahmat. Keldingmi? Ehtiyot bo'l. Munisa, taksida keldingmi? Ha? Oyim chaqirtiribdilar. Endi har kuni taksida kelasanmi? Hayo. Ertaga o'zim yugurib kelaman. Ancha yaxshi bo'lib qoldingmi? Hozir darsdan boshlanib qoladi. Darslardan biroz qop ketdim. Yordam berasizlar? Xavotir olma. Sen ustozlar bilishadi. Munisa eng aloqchi, aqlli qiz. Darslarni bir pasda o'zlashtira oladi. Qani ketdik. Ehtiyot bo'l. Umid. Ikkalamizga do'kondan shirinlik olib kelgandim. Said bizni tashlab ketdi. Endi uni boshqa ko'ra olmaymiz. Nolimasligimiz kerak. Bu Xudoning irodasi. Undan ko'ra uni haqqiga duo qilishimiz kerak. Taqdirga yozilgani shu ekan. Layloni ham operatsiyaga olib kirib ketishdi. Bilaman. Laylo hali hushiga kelsa, Saidni o'lim haqida eshitsa, qanday ahvolga tusharkan? Mehribon. Sen ham bir kun meni yo'qotsang, chiday olasan. Men hali kimnidir chin yurakdan sevmaganman. Bunchalar ishonch bilan gapirma.
Men ham shu vaqtgacha senga tuyg'ularim haqida ko'p gapirmaganman. Mehribon. Agar ochiqni aytsam, seni sevishimni tushunib yetdim. Balki bu sevgi emasdir. Nimalar deyapsan? Meni tuyg'ularim haqiqiy. Ularga ishonchsizlik bilan qarama. Bu haqda keyinroq gaplashaylik. Iltimos. Farida opa, Layloni o'ylab siqilib ketdim. Operatsiya ham ancha cho'zilib ketdi. Vahima qilma. U ishonchli qo'llarda. Nihoyat sog'lom va baquvvat yurakka ega bo'ldi. Hamshira hech qachon hayajonlanishi kerak emas. Lekin menda aksi bo'lyapti. Sabina, o'zingni qo'lga ol. Farid opa, Saidning onasini ko'rib ham yuragim siqilib ketdi. Ularga yordam berishga harakat qildim. Lekin nima xohlayotganlarini bilmayapman. Mayli. Sen boraver. Men o'zim gaplashaman. Sizga qanday yordamim tegishi mumkin? Saidni palatasida narsalarini yig'ishtirdim. Lekin bitta futbolkasini topolmadim. O'sha futbolkani o'zi juda ham yaxshi ko'rardi. Ikkalovimiz bozordan sotib olgandik. Bilasizmi, o'g'lim juda ham tartibli yigit edi. Hamma narsani joy-joyida ishlatardi. Lekin u bizni tashlab ketdi. O'sha futbolkasini topib berolmaysizmi? Harakat qilaman, izlayman. 19 yildan beri u biz bilan yashagan. Bugun esa yo'q. Uyimiz qulab qolganga o'xshaydi. Men o'zimni qo'lga ololmayapman. Faqat farzandi borlar meni tushunadi. Sizning ham farzandingiz bor-ku. Siz ham meni tushunishingiz kerak. Men turmush qurmaganman. Lekin sizning dardingizni juda ham yaxshi tushunaman. Rahmat sizga.
Sizden bir arzını sormak için. Senge. Eşikini taklatıp kırışını örgatışma gel mi? Keçiriz. Bu insanın kezalliği tüzelmeydi mi? Yok öyle olsun. Bekarga avara bulmayken bizde bimarlar hakkındaki malumat hiç kimge verilmeydi. Onu kezalliğin davası yok mu soru yapma? Mektop tamam, internetten hem karabok kurdum. Onu da böyle vakandırsan. Siz bakıp o halat ki buyuruz. Bitti keserliğinde olama siz. Mevraç buyuruz. İsmi neydi sen babanın? Babar. Babar? Menge kara babar. Rızkını, umurunu Allah verede. Biz bandamız. Biz de kolumuzda hiç nasıl kemiydi. Hıda hakla gen bu yaşayıp getirdi. Vrachlarning vazifasi chegaralangan. Ko'pchilik bizni avliyo deb biladi. Lekin doktorlar ham oddiy inson. Ularning qo'lidan kelmaydigan ishlar ham bor. Ikkinchi tarafi esa bu kasallikni hali ilmda, tibbiyotda davosi topilmagan. Endi faraj o'qadim butun umr. Xorijga borish kerakdir balki. Bu haqda uni uydagilar bilan gaplashamiz. Hozir esa meni qiladigan ishlarim bor. Sen chiqib tur. Doktor, men sizdan so'rayapman, ishlayapsizmi? Men senga chiqib tur dedim. Qiladigan ishlarim bor, menga xalaqit beryapsan. Doktor, gapimni tushungandirsan. Bora qol. Ancha o'ziga kelib qopti. Hali ko'rmagandek bo'lib ketasan. Ha, ancha o'ziga kelib qopti-ku. Ko'rinishi yaxshi, yomon emas. Hey, nima shovqin nima qilyapsizlar bu yerda? Ha? Siz shu yerdami deysiz? Tinchlan Sabina. Ularni men chaqirdim. Layloni ko'rgani kelishibdi. Bollar. Saidning o'limiga hali ham ishongim kelmayapti. Aziz. Laylo'ni oldida shu gapni aytishing shartmidi? Laylo, siqilma. Said seni qattiq sevardi. Sen unga bo'lgan muhabbating uchun baxtli yashashing kerak. Laylo, dugonang to'g'ri aytibdi. Sen butunlay sog'ayib ketasan. Shunda Saidni ham ruhi shod bo'ladi. Men yelkamdagi vazifani bajardim. Hozircha bir hafta nazoratda bo'lasan. Keyin esa senga ruxsat berib o'ramiz. Men sizlarni tashlab ketamanmi? Laylo, muhimi seni sog'ayganing. Operatsiya yaxshi o'tdi. Yuraging esa siqilmasligi kerak. Endi esa o'zingni asrab yasha. Sen tuzalib uyinga ketsang, do'stlaring ham xursand bo'lishadi. Shunaqami bola? Ha, shunaqa. To'g'rimi? To'g'ri aytibdi. To'g'ri. Darvoqa, mehribon qani? Ha, u palatasi bo'lsa kerak. Men Saidni tushimda ko'rdim. U hammasini menga aytdi. Nimani aytdi? Endi uni yuragi jismimda urishini. Hayotda aql bovar qilmas ishlar bo'ladi. Ishoning. Tushlarga ham ishonish kerak. Mehribon, yaxshimisan? Assalomu alaykum. Seni pastda uydagilaring kutishyapti. Uyimdagilar? Dadam? Bilmadim.
Dadam bo'lsa kerak. Rahmat, hozir tushaman. Xo'p. Geldin mi? Sen bu yerde ne kılıyorsun? Seni tuturum mu? Dadam kanala. Dadan beni yönettiler. Seni bir joyga oparışım kereyken. Yolda seni tuturlarla. Çünarlı. Dadam ki mesela? Ben hiç kayıkka bormayım. Şaşma mehribon. Ne mi? Menga ishonmayapsanmi? To'g'ri, ishonmasligim mumkin. Seni ko'p xafa qilganman. Hammasi uchun sendan uzr so'rayman. Lekin dadangning iltimosini bajarmasam bo'lmaydi, mehribon. Mayli. Unda men telefon qilib ko'raman. Hey. Nima qilasan dadangni ovora qilib? Shartmi shu mehribon? Abonent aparati o'chirilgan. Yuki xizmat doirasidan tashqarida bo'lishi mumkin. Mehribon, menga qara. Qo'rqma. Nima meni o'g'irlab ketadi deb o'ylayapsan? Dadang iltimos qilganlar uchun keldim. Seni obar qo'yaman deb o'zim ishga ketaman. Meni ham ishlarim ko'p. Boshqa seni umuman bezovta qilmayman. Ketdingmi? Men shoshib turibman. Xohlasang yur. Agar xohlamasang, dadang o'zing uchun tur, menga farqi yo'q. Mayli. Faqat tez qaytamiz. Hop. Albatta. Ehtiyot bo'l. Mehribon. Mehribon qani? Bilmasam. Balki tashqariga chiqqandir. Qo'ng'iroq qilaymi? Yo'q, kerak emas. Ish bilan chiqqandir. Bezovta qilmaylik. Mayli. Bo'pti yur. Oyi, assalomu alaykum. Voy, Oydin, keldingmi qizim? Hmm? Charchamading? O'tir. O'qishlaring yaxshimi? Yaxshi o'tdim-ku. Ha, hammasi yaxshi. Zuhra, choy quyib yubor opangga. Xo'p. Rahmat. Oydin. Zuhra. Hasan. Sizlarga bir muhim narsani aytmoqchiman. Ya'ni aytishga qaror qildim. Munisa opanglar haqida. Opanglarda
raqami ataksiyasi. Ya'ni periferik nerv to'qimalari kasallangan. Tushunmadinglar? Yo'q. Bu degani bemordagi harakatlanish susayib boradi. Munisa vaqt o'tishi bilan gapira olmay, yura olmay qoladi. Og'ir predmetlarni ko'tara olmaydi. Bolalarim, biz endi bitta oilamiz. Sizlardan iltimos. Opanglarga yordam beringlar. Uni qiynalishga yo'l qo'ymanglar. Uni qo'llab-quvvatlashimiz kerak. Men hammasini tushundim, oyi. Doim opamga yordam beraman, va'da beraman. Men ham oyijon. Bu kasallikni davolasa bo'ladimi? Nima gejim siz gapiring. Bu kasallikning davosi yo'q. Zamonaviy meditsina hali bunga ojizlik qiladi. Bu dard davosiz ekan. Nega birdaniga buni gapiryapsiz? Nima deyishga ham hayronman. Sen opanga yordam berishing kerak. Unga mehr ko'rsatishing kerak. Ukalaringdan ko'ra sen kattaroqsan. Endi oilamizni suyanchig'i sensan. Sen kuchlisan. Suyanch? Meni kuchim yetmaydi, oyi. Yetadi. Yetadi. Sen kuchlisan. Senga yana qaytarib aytaman. Sen juda kuchlisan. Men bunga ishonaman. Munisaga nima bo'lgan taqdirda ham unga avvalgidek qaraysizlar. Xo'pmi? Munisaga soppa-so deb qaraysizlar. Xo'pmi? Shunday natijadan xursand bo'ladi. Xo'pmi? Bo'ldi oyijon, yig'lamang. Qornim ochib ketdi, oyi. Nima ovqat qilyapsiz? Munisa yaxshi ko'rgan oshni qilyapman. Opang kelguncha tayyor bo'ladi. Birga hammamiz o'tirib, bitta oila bo'lib yeb olamiz. Xo'pmi? Xo'p. Qani Hasan, sen tur kiyimlaringni almashtir. Oydin. Xo'p. Qizim. Jon qiz. Bor kiyimlaringni almashtir. Xo'p. Chiqilib ketib qolmagan bo'lsin. Hayrat, nima qilyapsan? Men shifoxonadan hech kimga aytmay chiqqanman. Bilib qolishsa, urushishadi. Nima buncha shoshilasan? O'zi bu narsalarni nimaga olding? Nima qilasan? Dadang aytganlar uchun oldim. Mayli, bo'pti, keta qolaylik. Ketamiz, asalim. Seni hech qanaqa asaling emasman. Ko'ramiz-da. U mehribonni qayerga olib ketdi? Men qo'rqib ketyapman. Jasur Akmalovich, to'xtang.
Sizde gapim bor. Xo'p, eshitdimi? Nimaga mendan haqiqatni yashirasiz? Tushunmadim, qanday haqiqat? Kasalligim to'g'risidagi haqiqat. Jasur aka, menga qarasiz. Sendagi o'zgarishlar ijobiy. Analiz natijalari ham ijobiy chiqqan. Faqat miyangdagi neyronlarni almashinuvida kamchilik bor. Nega? Bironta sababi bormi? Yoki uni ham aytmaysizmi? Aziz, o'zingni qo'lga ol. Bu kasallik, bilasan. Biz seni holatingni to'liq nazorat qilyapmiz. Nazorat qilyapsiz? Mana shu mi nazorat? Sog'ayish o'rniga battar kasal bo'lib ketyapman-ku. Shuni siz nazorat deysizmi? To'xtang, menga qarang. Men bir oyog'imdan ayrildim. Endi yana operatsiya bo'lamanmi? Gapiring, sizga gapiryapman. Gapiring. Aziz, tinchlikmi? Nimaga doktorga baqiryapsan? Jonibek, sen umuman aralashma, bu meni shaxsiy hayotim. Tushundingmi? Meni qachon operatsiya qilmoqchisiz? Hozircha kimyoterapiya olasan. Operatsiyaga esa hali vaqt bor. Yana kimyoterapiya? Jonim azobda qolayotganini bilasizmi? Nega buncha qiynayverasiz? Aziz, nima sen chap yoning bilan turganmisan? Nimaga baqir chaqir qilasan? Jonibek, sen aralashma dedim senga. Bu meni shaxsiy hayotim. Unga baqirma. Jahl qilishni esa bas qil. To'g'ri. Bu kasalxonada faqatgina men jahl qilyapman, to'g'rimi? Qolgan kasallar baxtli xursand yurishibdi, shundaymi? Yo'q. Mana Jonibek. O'zicha hazillashib xursand bo'lib yuradi. Aslida esa u hammadan baxtsiz. Menga qara, sen nimaga meni o'rtaga qo'shyapsan? Nima? Haqiqat yoqmayaptimi? Baxtsizliging yoqmayaptimi? Yoqmayotgan bo'lsa, bor chiqib ket. O'zing bilasan, tushundingmi? Aziz. Jonibek. Seni bunchalikka borasan deb o'ylamagandim. To'g'ri. Siz bizni doim boshqacha o'ylagansiz. Biz esa sizga ishonib, xato qilganmiz. Bo'ldi, bas qil. Jasur aka. Jonibek. Umid, sen bu yerda nima qilyapsan? Haliga mehribonni ko'rmadingizmi? Ko'rmadim. Muolajalar vaqti bo'lgandi. Men ham ko'rmadim. Qayerda yuribdi ekan? Sen ko'rmading o'zing? Yo'q. Menga qara, Jonibek. Seni xafa qilib qo'ydimmi? Aziz, sen oldin boshqacha eding, bilasanmi? Nimagadir o'zgarib qolgansan. Jarosi ham xafa qilgansan. Yarashib olamiz. Ey, u bilan yarashib olamiz deb nima xafa qilib yerasanmi endi? Aziz, bu adolatdan emas. Unda nima adolatdan, ha? Atrofga qara. Hamma yoqda adolatsizlik. Menga qara. Boshqa bolalar mazza qilib yashashyapti. Hayotdan zavq olishyapti. Bizga esa alam bilan yashash peshonamizga yozilgan. Aziz, hech kim taqdirini o'zi tanlamaydi, tushundingmi? Men eng zo'r futbolchi edim. Komandam bilan eng zo'r musobaqalarga chiqardim. Futbol
meni taqdirim edi. Endi esa hammasidan ayrilganman. Hech qayoqqa sig'mayapman. Shu balkondan o'zimni tashlab. Ey, nima qilyapsan tushpasga? Aziz. Jinni bo'lyapsanmi? Aziz, pastga tush. Ey, Aziz. Sen bizni birlashtirding, Aziz. Hammamizga umid berding, Aziz. Nimaga endi o'zing ortga chekinyapsan? Aziz, iltimos, tushgin pastga. Qo'y, var meni. Menga ruxsat berishayotgandi. Men ketayotgandim. Lekin yana mana shu shifoxonada qolib ketdim. Aziz. Qo'ygin o'rta, pastga tushgin pastda gaplashamiz. Qo'y, var. Ey, hammasi jonimga tegdi. Seni gaplaring ham. Shunaqami? Ey, unda bilganingni qil, tushundingmi? Xohlasang o'zingni pastga tashlavor. Ey, ochil seni. Bu yerga keldik. To'xtat mashinani. Mehribon, sen bilan gaplashib olishimiz kerak. Orqaga qaytar. Gaplashib olaylik, keyin qaytamiz. To'xtat. Nafasim bo'g'ilib ketyapti. Suv ber. Suvi. Mehribon. Men seni yaxshi ko'raman. Ana olifdagi elakishib yurishing yoqmayapti menga, tushundingmi? G'ayrat. Gapimni eshit. Sen noto'g'ri ish qilyapsan. Men seni yaxshi ko'rmayman, tushunyapsanmi? Sen ilgari bunaqa emasding. Mana shu shifoxonaga kelganingdan keyin o'zgarib qolding. G'ayrat. Men senga hech qachon umid bermaganman. Agar men sen bilan gaplashgan bo'lsam ham, do'st sifatida gaplashganman xolos. Birimir, do'st bo'lib yurmaymiz-ku, to'g'rimi? Nimaga tushunmaysan? Seni sevaman, mehribon. Davang ham menga tayinlaganlar. Ana u yigitga seni hech qachon berib qo'ymayman, tushundingmi? Dadam haqida umuman gapirma. Endi esa ko'zimdan yo'qol. Boshqa yo'limdan chiqma. Seni ko'rishni ham, eshitishni ham xohlamayman. To'xta. To'xta, mehribon. Nima shunchalik meni yomon ko'rasanmi? Nimaga tuyg'ularimni tushunmaysan? Men seni ikki dunyoda ham unga berib qo'ymayman, tushundingmi? Iltimos, Qayrat, qo'limni qo'yib yubor. Men ketishim kerak. Shifoxonada mendan xavotir olishadi. Qo'yib yubor. To'xta. Bu yoqqa yur. Nima qilyapsan? Qo'yib yubor meni. Nima qilyapsan, G'ayrat? Qo'yib yubor. Chek mashinaga.